Ko'tarilmasin ekanda. Yonimda odamlar uxlayapti. Uyg'oting aka, hammamiz ko'rinsin. Hammamiz gaplashamiz, gurung. Oqibat yo'qolmasin aka. Erta kim bor, kim yo'q. Humoyun, bormasangiz bo'lmaydi. Man серьёз aytyapman, lekin bor-ku. Mashinani qizdiring, bo'ldi. Humoyun aka, o'zim boraymi aka? Aka, yozda man yozda Yozdami? mashina qizdirmayman. Aka, man Qashqadaryodaman aka. Lokatsiya tashladimi og'ayning? Aka, u bir oyog'i ishlamaydigan qilib qo'yaman-da, u lokatsiya tashlasa, ikkinchi qo'li manda barmoqqa lokatsiyaga borsa, bir сразу telefon o'chadigan qilib qo'yaman. Alo. Aka, Uf. Domofonda aytib Obidon aka, Ha, Hozir ochyapti. Aka, siz aytganingizni qanchalik kuchli qilaman, ko'ryapsizmi? Yotdi deb сразу kelib yotyapman. Aka, menda ukangiz yo'q lekin. Man peshonamdan o'ping. Humoyun Labbay aka. nima deyapti? Uni Yakistingizni oshiring. Amirxon akamni ham turg'izish kerak. Qarang, biz uxlamayapmiz, u kishi uxlayapti. Qani bu yoqda tenglik? Ertalab oshi borda. O'shaning uchun uxlab yubordi. Hozir uyga boraman. Ustozdan o'tmagan shogird shogird emas deydi-yu. Bu mehnati mahsulini qarang. Bu Otam borasizmi? Aka, tavba qildim borki, Серьёзно gapirib turgan o'zingiz borish nima aka? G'iz bosaman, bu yerda bo'laman. Yoni, Humoyun aka, yoningizda-ku. Humoyun aka. Yunusobodda. Nimada-ku Balayskiyda? Qanaqa Alayskiyda? Yunusoboddamisan? Uchinchi kvartal. Aka, men Qashqadaryodaman, aka, hozir Qo'qon ketyapman. Bo'ldi, mayli. Akani oyoq kiyimi uxlaydi. Akani 94 B ni bosing aka, 94 B ni. Sakkizinchi etajga chiqasiz. Muhiddin aka reklamasini Sakkizinchi etajga chiqing. Tushunadigan. Atomiga bilan tortaman deyapti. Muhiddin aka reklamasini. Muhiddin aka, xudo xolasa.